Assalomu alaykum, akalar. Mana, xudo xohlasa, kechagi tashlagan nasosimizni yukladik turbalari bilan birga. Xudo xohlasa, o'rnatgan ketilyapti. Mana, turbalari ham 50 metr turbasi. So'rish, chiqarish, hammasi, xudo xohlasa, ideal darajada. Turbalar ham zo'r. Вообще. Turbalarni ham вообще zo'rlar kelgan. Aka, nima bo'lyapti? Sekin. Ha, Bahodir Jallo boshi bo'ldi, ketyapti. O'rnatgan, xudo xohlasa. Лайк, подписка ham bosib qo'yasizlar. Bitta layk kelsa agar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga bugunlik kun xayrli bo'lsin.